Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Life Foods kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan bog'oyat xursandmiz. İlk bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga ko'pchilik obunachilarimizning iltimoslariga binoan uyda kiyishga kuz-qish bahor mavsumi uchun chiroyli xalat va ko'ylak lozimlarini taqdim etishga qaror qildik. Ushbu taqdim etilayotgan xalat va ko'ylak lozimlarining ko'pchiligi sotuvda bor. Ularning narxlari va razmerlari bilan tanishish uchun opisaniyada Telegram ssilkamni qoldirganman. Ushbu ssilka orqali kirib o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarga ega bo'lishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Bu liboslarni nafaqat sotib olishim, balki chevarchi kuchilarimiz liboslarga dizayn yaratishda ushbu liboslar fasonlaridan foydalanishlari mumkin degan maqsadda taqdim etyapmiz. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif murojaatlaringiz bo'lsa, ekrandagi telefon raqamimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va taklif murojaatlaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda siz xohlagan, siz so'ragan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Ekranda Instagram sahifamni ham nomini yozib qoldirib boryapman. Ushbu sahifamizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi bir-biridan chiroyli liboslarni nafaqat Telegram kanalimizga, YouTube kanalimizga, balki Instagram kanalimizga ham joylab boramiz. Bemalol Instagram orqali ham tomosha qilishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling.